kimyoviy reaksiya tezligi 31 test tenglama berilgan a modda 3-ta b modda hosil bo'lyapti C modda va 2 molekula d modda Parcha moddalar gaz a va b moddaning boshlang'ich konsentratsiyalari mos ravishda 5 mol taqsim litr va 9 mol taqsim litr yigirma sekunddan so'ng ularning konsentratsiyalari tenglashgan bo'lsa d moddaning hosil bo'lish tezligini hisoblang a modda 1 mol reaksiyaga kirishganda 3 molekula b modda reaksiyaga kirishadi a modda 1 mol reaksiyaga kirishganda 3 mol b modda reaksiyaga kirishadi va 1 mol s modda hosil bo'ladi va 2 mol d modda hosil bo'ladi 5 mol demak a modda bor 9 mol b modda bor aytaylik qanchadir reaksiyaga kirishadi 20 sekund ichida işte X mol a modda bo'lsa 3X b modda bo'ladi va X mol s modda hosil bo'lsa 2X d modda hosil bo'ladi 5 beshdan ayirsam ni va 9 to'qqizdan ayirsam x ni ikkalasi teng bo'lish kerak bir biriga shu tenglamani ishlaymiz dan 5 ni ayirsam 4 qoladi va 3 x ni plus qilib o'tkazaman bu yerga minus x bilan qo'shilib 2 x qoladi va x barobar ikki kelib chiqadi demak beshdan ikkini ayirsam 3 mol qoladi to'qqizdan 3x, ya'ni oltini ayirsam 3 qoladi ikkalasi teng bo'ladi bir biriga 2 mol a moddadan reaksiya kirishganda 6 mol b moddadan reaksiya kirishadi va 2 mol C modda hosil bo'ladi va 4 mol taqsim litr d modda hosil bo'ladi konsentratsiyada bular hammasi mol taqsim litrda endi 20 sekund ichida 20 sekund ichida 4 mol taqsim litr d modda hosil bo'libdi. mol taqsim litr bizga aytibdi, mol taqsim litr sekundda hisoblang d moddani hosil bo'lish tezligini 1 sekundda ta... demak necha mol taqsim litr d modda hosil bo'lishini hisoblashimiz kerak demak 0.2 mol taqsim litr sekund chiqadi 0.2 mol taqsim litr sekund reaksiyaga kirishadi har sekundda d moddadan yoki o'zgaradi shuncha modda demak b javob olishimiz kerak 0.2 mol taqsim litr sekund